Salom. Bizni kuzatayotgan barcha obunachilarga xayrli kun. Barchamiz bilamizki, bu raqamli dunyoda deyarli hammaning qo'lida smartfoni bor. Ularning turi ham, modellari ham juda ko'p va hozirgi video obzorimizda ulardan biri Honor X9A. Hammamiz chiroyli, yaxshi ishlaydigan va hamyonbop smartfonlardan foydalanishni istaymiz. Qo'limdagi smartfon ham shular qatorida. Qanday deysizmi? Hozir ko'rsataman. Smartfonning ko'rinishi haqida gapirsak, yengil va ajralib turadi. Vazni 175 gramni tashkil qiladi. Ekran hajmi 667 dyum. 120 Hz chastotali, sifatli AMOLED display bilan jihozlangan. Hattoki ekran miltillashdan saqlaydigan funksiyasi ham bor. Bu smartfon yana bir xayr oddiy. Kameralar joylashuvi dizayni ham o'zgacha ko'rinadi. Kameralar soni 3ta. 64 megapiksel, 5 va 2 megapiksel. Keng burchakli kamerasi esa yaxshi qamrom burchagiga ega. Telefon akkumulyatori 5100 mAh. Sig'imdor batareyka o'rtacha qo'llashda 2 kun avtonom ishlay oladi. Ha, aytgancha, protsessor chipi Qualcomm Snapdragon 695 va operatsion sistemasi Android 12 tizimida ishlaydi. Telefon xotirasi 128 GB, operativ xotirasi 6 GB'ni tashkil qiladi. Xullas, yaxshi telefon. Narxiga kelsak, xavotir olmang. Bitta iPhone puliga ikkitasini olasiz.